Barcha kanalingizga salom, sizlar bilan Surxon media kanali. Bugun biz Surxondaryo viloyatida uzumdan darvoza narxlari va kachela narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Lekin bahorda, yozlarda tashqariga qo'yib kachelar daraxtlardagi qo'yib o'tirsangiz bo'ladi va darvoza narxlari bilan so'rag'oblarimiz va reshatkalar bor ekan, darvozaga qo'yishga shular narxlari bilan qisqacha ma'lumot berib tanishtirib o'tamiz. Qanunda videoni boshladik. Xo'p. Darvoza, kachela, stol stullar yasaysizlar, aka? Ha, yasaymiz. Birinchi bo'lib mana bundan boshlaymiz desa shu yerda. Bu nima edi? Bu belanchak yosh bola. Belanchak yosh bola ekan, chaqaloqlardagi. Nechi puldi bu? 450 ming. 450 ming so'm. Mana bu nechi puldi bu? Stol stuli bilan ha bular? Stol stuli bilan. Mana bu nimasi bu so'm, stol ha bu? Nechi puldi bu? Ular 900 ming so'm. 900 mingga kompli, ikki yoniga, bu yoniga bormayapmi? Bu yoniga yo'q, kelishtirib. Ikki yoniga bor ekan, 900 ming so'm. Bu nimada? Oyoq kiyim qo'yotganda. Nechi puldi bu? 250 ming. 250 ming ekan oyoq qo'yib qo'yadigan. Bu belanchak nechi puldi yosh bolani kanaga? Chaqaloqqa belanchaklar anaga. Ular ham shu 450. 450 ming so'm, mayda kattasi bor ekan. Xo'p, unalinglar nechi puldi bular? Unalinglar 700 ming so'm. 750 ming so'm. To'y qilishga yoki maraka parakaga 700 ming, 750 ming atrofida mana shuni unalinglar yasalgani. Ikkita jumray bor ekan, bunda uchta jumray bor ekan. Bu mayda kachalar nechi pul? 1,5 million so'm. Mayda kachalar 1,5 million so'm. 2 kishilik ustiga nimasi bor? Prezidenti bor. Kattasi nechi puldi mana? 3,5 million. Kattasi 3,5 million so'm ekan. Bular ham 3,5 million ha? Ha, yo'q. 2,5 million. Ha. 2,5 million, 2 million 600, 3 million, 3 million 600 shunday har xil ekan ha. Materialiga, yasalgan turiga qarabda. Mana gullar, naqshlar berilgan ekan. Kachalarga nimalar bor ha? Tayyorlardaniki. Olatga odamlar bo'lsa, garantiyalar bor ekan, ularingizga olib borib beradi. Telefon nomerini qoldiraman, ekrandagi nomerlarga bog'lanasizlar. Bu kachalar nechi puldi? Bunisi 2600. Mana shu bilan bir xil. Shu bilan ikkovi bir xil, prosta kraskasi boshqa ekan, ha? Shu bilan ikkovi bir xil, 2600. Bu nechi puldi bu? Yakuni aytib o'tdik, ha? Bu boshqacha kraska deydi, 750 ming. Bu boshqacha. Pechkalar ham bormi bu yerda? Pechkalar ham. Mana bular nimadi? Gul qo'yotganlarmi, tortqayotganlarmi? Tortqasa ham bo'ladi, gul qo'ysa ham bo'ladi. 300 ming so'm ekan. Xo'p, bu tarafga o'taylik. Bu trenajyorni zallarda nimalari bor ekan, ha? Ha, bor. Nechi puldan endi? Bu nima edi endi? 250 ming, 300 ming so'm. 250 ming, 300 ming. Bu gantel ko'tarayotganlar hali tayyor emasmi? Turninglari bilan ekan, ha? Zakaz olsak beramiz. Zakaz olsa kompli nechi puldi mana bu? 2 million so'm. 2 million so'mmi? Ha, 2 million. Mana 3 million mana ko'taradigan. Mana ko'taradigan 3 million so'm ekan. Har xil brus kachasilari bor ekan. Trenajyorni zallarga kerak bo'layotgan instrumentlar hammasi bor. 1 million so'm. Mana kachilarning boshqachasi ekan, ha? Bu 1,5 million so'm. Machalkasi bilan qo'yib beraman. Bu machalkasi bilan prezident yo'q ha buni? Yo'q, beraman. Prezident ham qilib berar ekan, 1,5 million so'm ekan bunisi. Ha, darvozalar ham bor, ha? Darvozalar. Hozir darvozalarni ham tanishtirib o'tamiz. Bu rishatkalar nechi puldan oladi? Rishatka donasi 400 ming so'm. Donasi 400 ming so'm, ha? Bu keyin har xil turdagi ramkalarga yasama beriladi. Ha. 400 ming so'm ekan donasi. Darvozalarni zo'rini sotib yuborganimizni eshitib, rasmini albatta videorolikni oxirida qo'yib o'taman. Shunaqa darvozalarni zo'rlarini yasab, olib borib sotishga qilib beradi. Kvadratni 450 mingdan 420 minggacha. 450 ming, 420 mingdan 450 minggacha kvadrati gulli, naqshli, chiroyli qilib qilib beradi. Bu nechaga necha mana razmerlar? 3ga 3,5. 3,5 ga 3 metr balandligi. 3,5 ga 3. Nasi 3 metr, nasi balandligi 3,5 ekan. Nechi puldi endi bu shu turishi endi bu? Shu turishi 4,5 million so'm, 4 million so'm. 4,5 million deyilyapti, 4 millionlarga bo'ladi, olib borib ustozga qilib beriladi. Ha, yaxshi, qani bir ochib ko'raylik. Zamoklari ham yaxshi zamoklarmi? Ha, ichidan ochiladi, ha, bo'ldi. Bu tarafini ham ko'rsatib ichki tarafini. Ichki tarafi ham ikki xil uch xil kraska sepiladi. Ha, buni nimalariga har xil kraskalar uriladi, ha? Keyin mana bu yerda boshqacharoq eskiroq darvozalar ham bor, bu ham sotiladimi? Ha, bu ham egasi olib kelib tashlagan, sotib beradi. Ha, sotib berasizmi, olib tashlagan. Kimgadir bunaqa darvoza kerak bo'lsa, marhamat. Bu nechi puldi endi? Bu 1 million 200 deb narx qo'yib ketganlar ekan. Egalari 1 million 200 uchun narx qo'yib ketgan, oladigan odam bo'lsa albatta kami bor, kelishtirib beradi, to'g'rimi? Ha. Xohlang eskisidan, xohlang yangisidan, xohlang sizga yoqqan svetdan kraskalab, yasab, tayyorlab olib borib o'rnatib beradi. Mana bir tabaqalik nechi puldi mana bular? Bular 700 ming so'mdan 1 million 300, 1 million 400 larga bor.
700 ming so'mdan 1 million 300 1 million 400 ming so'mgacha bor ekan, figurasiga qarab, fasoniga qarab. Bunisi ham biron topib tashlagan meskini. Necha pulda bilasiz? Kras ko'rganmiz o'zimiz. Kras ko'rgan ekan, necha puldan ish turishi? Bundan sal 200 ming 300 ming arzonroqda bu. Ha, 200 300 ming so'm arzonroq ekan. Bu ham bir tabaqalimi bu ham? Ha, bir tabaqa. Kvadrati 420 dan 450 minggacha xohlagan fasonda yasab beradi. Bu 1 million so'm ekan. Arzon narsamiz 420 dan 450 minggacha kvadratni yasab berar ekan. Olatga odamlar bo'lsa zakaz qilasizlar. Surxondaryo viloyati Uzun yangi kuchda poyiz yo'lda oldida ekan. Manzil, telefon nomerlarini qoldiraman. Obunachilarimiz Rossiyada yurganlar Telegramga yozdi. Darvoza narxlari bilan ham darvozani shu yerda yasab beradi, zo'r yasab xohlagan metal ishli narsalar bo'lsa yasab olib borib o'rnatib beradi. Telefon qilib bog'lanasizlar. Xo'p, bu tarafda nima? Karvat ham bor ekan-a? Karvat. Karvat necha bo'ldi bu? 3,5 million so'm taxtasi bilan. Taxtasi bilan-a? 3,5 million so'm. Nechiga nechadi bu? 3×3. 3×3 karvat 3,5 million so'm profildan yasalgan naqshlar, gullar berilgan aniki. 3,5 millionga olib borib ustavka qilib beriladi-a? Bu tarafga nasib qolmadi boshqa? Mana bog' ichiga qo'yilayotgan karvatlardan yo'qmi? Yana nima rishatkami? Yo'q, qo'ydiki. Ha, qo'yxona rishatkasini ko'rsatib o'taylik. Qo'y boqotga obunachilarimiz bor, bor albatta. Oqimga. Hozir karvatni ham ko'rsatamiz. Xo'p, bu qo'y nimasi? Kilitga, qo'yxonaga ham qilib berar ekan. Uniki bemalol 5-6 ta qo'yda boqib, oxirlar qo'yilib, necha pulga endi tayyor bo'ladi bu qo'yxona? Mana shunday bu taraflar ham rishatga bo'lsa misol uchun. 2 million so'm. 2 million so'mga? Xo'p, bu karvat ham boyaki narxi? Ha, bu ham shu. Bu karvat ham boyaki 3,5 million dedingizmi? Ha. 3,5 million so'm ekan. Azobnachamiz. Albatta kami bor, kelishtirib beriladi. O'zlari uylaringizga olib borib, stolga qilib beradi. Yana kachelik so'ragan avlodlarimiz uchun uylarda ham bu kachelikni qo'yib qo'yibdi. Karotlar, zo'rlar bor, hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Bu kachelik necha pul edi bunisi? Bunisi 3,5 million. Bunisi 3,5 million, tevasida brezenti bor. Machalkalar yo'q hammi? Xo'p, bu karvatmi bu? Juda katta karvat ekan-a, bu profilda shvillerdanmi? Profildan ekan. Profildan ekan, lekin naqshlari juda zo'r ishlangan. Buni narxi 5 million so'm, ha? Yog'och 4 million 8 oxirgi narxi bunisi bilanmi yo buni sadilimi? Yo'q. Ha, bu bo'lak narsa. Xo'p, 4 million 800 mingga mana aka karvatni zo'rini olaman degan oblacharimiz bo'lsa, yog'ochlar qo'yilgan, 4 ta tumbalari ham boshqacha ko'rib turibsizlar. 4 million 800 ming so'mga kam bor. Kelishtirib beradi, olib borib o'rnatib berasizlar, ha? Taxlab. Bunisichi? Bunisi 3 million so'm. Bunisi 3 million so'm ekan. Bular necha pul mana bular? Bular donasi 500 ming bo'lishi kerak. Donasi 500 ming bo'lishi kerak deyapti. 500 ming. Bunisi 700 ming. Bunisi 700 ming. Buni gullari, naqshlari ko'proqligi uchun, ha? Karat necha pul dedik? Karat 3 million. 3 million so'm dedik. Gul tuvak bor, 900 ming so'm. Mana aka, gul tuvak 900 ming so'm ekan. 7 ta. 7 ta gul turar ekan mana aka. Azobni taramiz. Gul tuvak. Xo'p, mana bu necha pulda? Stol necha pulda? 800 ming so'm. 800 ming so'm o'zimmi yo yonlari bormi? Yonlarni qilib beramiz. Yonlarni ham qilib beradi, qilinmagan ekan hali. Darvoza kerakmi? Ha, darvozalar ham ustonga qilib beradi. Vishilka? Vishilka bu. Vishilka ekan bu. Necha puldi bu? 400 ming so'm. 400 ming so'm, buni ham kam bor, kelishtirib beriladi, ha? Bo'ldi. Azobnachilarimiz, videolarimiz yoqqan bo'lsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Sizlar bilan Surxon Media, Surxon TV kanallari, HDMI Surxondaryo viloyati Dino mashina bozorimiz karantindan so'ng ochiladi. Albatta mashina narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bugun mashina bozor borgandik, mashina bozorida mashinalar yo'q hali. Kuch birlikda. Like bosib, podpisa qilishni unutmang. Qolgan karvatlar, boyaki narsalarni rasmini qo'yib o'taman. Birin-ketin ko'rib o'tasizlar. Ma'qul kelsa telefon qilib bog'lanasizlar.